Hayotda yashashning zavqi nimada deb savol berilsa, hamma baxt topish, baxt ortidan xursandchilikka erishish va boshqalarga naf keltirib yashash deb ta'rif beradi, fikr aytadi. Lekin shunday insonlar borki, qilmishlari ortidan, qandaydir harakatlari ortidan jamiyatga zarar yetkazadi, atrofdagilarga zarba beradi. Navbatdagi reportajda esa o'gay otasi tomonidan, demak, jasad o'ldirilgan qizning jasadi topilgani haqida gap boradi. Va ushbu hodisa bundan 8 yil avval sodir bo'lgani aytiladi. Toshkentda bedarak yo'qolgan qizning oradan 8 yil o'tib daragi chiqdi. Afsuski, qizning tirigi emas, balki murdasi Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi dala hovlilardan birining yerto'lasidan topildi. Eshik joylashgan, eshik mana shu eshik bo'ladi, yerto'laga tushadigan joy. Hali 18 yoshga to'lmagan Nargiza oxirgi marotaba 2012 yil 25 sentyabrda eski Jova bozorida o'gay otasi, ya'ni onasidan 9 yosh kichik bo'lgan shar'iy nikohdagi otasi Sanjarbek chaqirgani bois uning oldiga borgan va uyga qaytib kelmagan. Nargizaning yaqinlari shu vaqtgacha qizni izlab ichki ishlar organlari va prokuraturaga ariza bilan murojaat qilib kelgan. Toshkent shahar prokuraturasi o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish bo'limi hamda shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda olib borilgan tergov tezkor harakatlari natijasida G'iyos va Nargiza qotillik qurboni bo'lganligi, ushbu o'ta og'ir jinoyatlar turkumiga kiruvchi qasddan odam o'ldirish jinoyati 1984 yilda Surxondaryo viloyatida tug'ilgan To'xtayev Sanjarbek tomonidan sodir etilganligi aniqlangan. Olib borilgan dastlabki tergov harakatlari jarayonida To'xtayev Sanjarbek, Muqaddam bir necha yil bedarak bo'lgan G'iyos va Nargizaning onasi Umar va Nigora bilan shar'iy nikohda Nigoraning uyida istiqomat qilganligi, ularning ishonchiga kirganligi aniqlangan. Bundan xabar topgan Sanjarbekning ota-onasi uni Surxondaryo viloyatiga chaqirib, uylantirib qo'yishgan. Sanjarbekning uylanganini xabar topgan Nigora Sanjarbek bilan janjal oqibatida Sanjarbek qonuniy nikohdan ajragan. Umar va Nigora esa oilasini moddiy tomondan ta'minlash maqsadida Turkiya davlatiga chiqib ketgan. Shundan so'ng ikkala oilasidan ham ajralgan Sanjarbek Nigoradan qasd olish uchun uning farzandlari bilan o'zaro uchrashib yuradi va qulay fursatni kutadi. Sanjarbek Toshkent shahriga kelib, Shayxontohur tumanida joylashgan eski Jova bozori hududida G'iyos va Nargiza bilan telefon orqali bog'lanadi va uni aldov yo'li bilan ushbu bozor hududiga chaqirib oladi. Va shu joydan uni bedarak yo'qolgan G'iyos va Nargizaning onasi Umar va Nigoraga tegishli bo'lgan Parkent tumanida joylashgan dala hovliga olib chiqib ketadi. Ushbu dala hovliga yetib kelgach, G'iyos va Nargizaning bo'yin qismidan choyshab bilan bo'g'ib, uni vafot etganini ishonch hosil qilgach, ushbu dala hovlini yerto'lasiga G'iyos va Nargizaning murdasini ko'mib, hodisa joyidan yashirinadi. Ayblanuvchining ko'rsatmasiga ko'ra Parkent tumanidagi dala hovli, ya'ni hodisa joyi o'rganilganda haqiqatdan ham mazkur uyning yerto'lasida inson suyaklari topildi. Mazkur holat yuzasidan 36 yoshli Sanjarbekka nisbatan jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi, ya'ni javobgarlikni og'irlashtiradigan holatlarda qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir etgani uchun Toshkent viloyati sudi tomonidan 20 yildan ortiq muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Qizining fojiali o'limidan so'ng ona 2 nafar farzandini o'zi bilan olib ketdi. Hozirda Turkiya davlatida istiqomat qilayotgan Nigora Umarova bilan video aloqa tarzida intervyu oldik. Afsuski, u haligacha qizining o'limiga ishona olmaydi. Birinchi o'rinda bu narsaga men ham aybdorman. Uyga begona odamga rahmim kelib, uyimga olib kelib, uyda bir erkak bo'lishini xohladim. Bolalarimga yomon ko'z bilan qarab yurgan ekan. Buni men bilganimdan keyin uni haydab yordim uydan. Hech kim farzandi yo'qolmasin. Hech kim farzandi bu shaklda o'lmasin. Hamma narsam, uy joyim, masalan, maqtamayman, hamma narsam yetarli, lekin farzandim yo'q. Agar masalan Alloh shu narsa desa, deb ko'chada qolasan, hamma narsang yo'q bo'ladi, nol bo'lasan, sen roziman. Ko'chada qolishga, och qolishga roziman, lekin farzandim yonimda.